Hop buladı hocayın. Hocayın çakırı yaptılar. Hoçin yolum da. Rahmet, aman bolin. Nima balo? Uyda ish chiqmadimi? Sochiq qo'yib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Nima bo'ldi azizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Aytgan narsamni olib keldingizmi? Ha, mana. Olib keldim. Ayni vaqti. Azizim, nega kayfiyating yo'q? Kim bilandir urushdingmi? Yo'q. Mana. Seni kayfiyatingni ko'tarish uchun sovg'a olib keldim. Mahola qol. Rahmat. Kerak emasdi, jonim. O'zi yaqindagina sovg'a qilgandingiz-ku. Keyin ham bersangiz bo'lardi. Keyin ham beraman, hozir ham beraman. Nima farqi bor? Nega kayfiyating yo'q? Bir nima bo'ldimi? Yo'q. Aytgancha, uyda nimaga odamni ko'rinmaydi? Eskisi qayoqqadir daf bo'ldi. Kechagisi esa mehmonlar uchun kelgandi. Bugun esa mehmonxonaga ishga chiqqan. Kechishi ishchilardan yalchimadimdi. Mayli, o'zim amallayman. Bu nima deganing, jonim? Shundoq nozik qo'llaring bilan ish qilasanmi? Ishni boshqalar qiladi. Siz faqat ishni buyurasiz. Men o'zim sizga ishchilarni topib beraman. Xohlaganingizcha ishlatavorasiz. Nafal aka, keyin u ham qochib ketsa, yuramanmi? Ha, uzr, xo'jayin, gapinglarni bo'lib qo'ydim. Meni bir tanishim bor. Juda ham yaxshi pokiza ayol. Ancha yillik tajribasi bor. Xohlasanglar, sizlarniki olib kelmoqchi edim. Kerak emas. Yo'q, nega? Jonim? Menimcha Jamshidga to'g'ri gapiryaptilar. Balki rostdan ham bizga yosh emas. Yosh kattaroq, tajribali. Albatta. Ish kerakdir, ha? Hozir yoshlarni ko'ryapsan-u. Qutulug'i yo'q. Azizim, kerak emas, o'zim amallayman. Sen ovora bo'lma. Mana, Jamshidga olib kelib beradilar. Bo'ldi, ertaga kelsin-chi. Aytgan odamingiz ko'raylik. Ertaga olib kelaman. Qani? Xo'p. Yaxshi o'tir, jon. Yaxshi borib keling. Yuring. Sog' bo'ling. Salom. Assalomu alaykum. Nima bu? Nima qilib tursan? Nima? Endi har doim shunaqa ertalab kelasizmi? Tunni boshqalarga bag'ishlab? Nima deganing bu? Shunaqa tuningiz boshqalarga bag'ishlab yuraverasizmi demoqchiman. Qayerda edingiz? İşte dedim. Qayerda bo'lardim boshqa? Qanaqa ish ekan u? Mayin qara. Ataylab qolsam. Syomkada bo'laman, qatta bo'lardim boshqa. Yo boshqa joyda ishlaganimni ko'rganmisan? Har doim shunaqa syomka, syomka deysiz-u. Lekin oxirgi paytlar hech sizni ekranlarda ko'rmayapman-u. Har holda hammadan ko'ra sizni ko'proq men kuzatsam kerak, bilasiz-u. Menga qarang. Birinchidan, kimga yerga tegayotganingizni juda ham yaxshi bilgansiz. Ikkinchidan, nima syomka qilish bilan televizorga berish kerakmi? Bir pasta chiqish kerak-da televizorga. Men nima ishim bor, qo'yadimmi, yo'qmi, efir ketadimi? Pulimni olaman, qaytib kelaman shunga borib, bo'ldi. Xo'p. Shu oxirgi paytlar nechta proyektda o'ynadingiz? Nechta proyektda chiqdingiz?
Beşte. Altıda. Altıda ne miydi? Lekin men nimagadir sizni Sevgi bilan baxt ovchilari degan serialdan boshqa serialda ko'rmadim. Demak, siz syomkada bo'lmagansiz. Men aldamayman, Shohruh aka. Men qara, aqling yetmagan narsaga umuman burning tiqmagan, xo'pmi? Har xil takliflar bo'lishi mumkin. Prodyuserlar qo'ng'iroq qiladi. Agar yoqmasa o'ynamasligim mumkin, tushundingmi? Uning ustiga dublyaj degan narsa bor, oila vaqt ketadi. Montaj degan narsa bor, oila vaqt ketadi unga ham. Uni ustiga u yerda xudsev degan narsasi bor. U yerda kino yillab yotishi mumkin. Yoki umuman o'tmasligi mumkin. Men nima qilishim kerak? Gap aylantirmang. Mandan biror narsa yashiryapsizmi? To'g'risini ayting. Yagona. Qo'y iltimos. Kelmay yerga o'tirgan. Yana nima deb ishontirishim kerak seni? Xo'p. Ishondim sizga. Ishonmasdan boshqa ilojing ham yo'q, chunki rostdan ham ishlayapman. Men ishlayapman. Xo'p. Rahmat. Faqat bitta iltimosim bor. Hech qachon meni qalbimni sindirmang. Agar xiyonat qilsangiz, men sizni hech qachon kechira olmayman. Знаешь что? Прости меня, если можешь. Маня, фақат сан керейсен. Фақат сан. Сан мам юзиндеги қуанш керек. Понимаешь? Агар лоч боса... Дай мне шанс, пожалуйста. Последний. Пожалуйста. Ну. Вера, знаешь что? Санге жудем жиде гапым бар. Очень серьезный. Что еще? Мену хорромач. Агар ман хозир оқат емасам, сан еп қояман. Не надо. Я лучше приготовлю. Хоп. Men tushunmadim. Bu nimasi? Ertalabdan kayfiyatimni buzdingiz. Xodim ish joyida bo'lganda, hamma narsa to'liq holda tayyor bo'lish kerak emasmi? Nimaga bejigi yo'q? Huzur yodimdan ko'tarilibdi. Mana javlon taqib olgan. Sizni nechinchi marta ko'ryapman? Darrov taqib oling. Kechirasiz, boshqa qaytarilmaydi. Kechirasiz, kechirasiz. Nech marta kechirish mumkin? Sen bilan keyin gaplashaman. Assalomu alaykum, xo'jayin. Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Qani yuring. Xo'sh, ishlar qalay ketyapti? Hammasi joyida. Aytganlaringizni qilib qo'ydik. O'zgartirishlar o'z vaqtida ketyapti. Oshxonadan xabar olindi. Hammasi joyida. Xabaxonalar juda yaxshi. Ha, aytgandek. Mashinadan hujjatlarni olib, xonamga olib kirdim. Xo'p, bo'ladi. Dada, uydan namuncha vaqtda chiqib ketdingiz. Meni avval ishxonaga tashlab ketsangiz bo'lardi-ku. Bekordan bekorga taksiga 22 ming ishlatdim.
Seni taşap ketiydi, keyin hocayın uyga barayım mı? Keyin ki. Meni haydatıp yorasam işte. O'z matbuotda yo'lda xizmat mashinasidan foydalanyapti deb-a? Nima? Senga ishxonani mashinasi taksimidi? Opa dedi. Mendan battar pishiqsiz, ha? Negaligini bilasan? Yo'q. Bosh nimaga? Chunki men seni dadayman, xumpa. Qog'ozlaringni oldingmi? Ha, oldim. Bo'pti, bir shaharga aylanib chiqaychi. Onayni kiyintirib kelmoqchiman. Iya. Tinchlikmi? Oyimga uylanganingizdan beri birorta dastirmon ham bermagandingiz. Nimaga birdan kiyintirgingiz kelib qoldi? Ah, bir nimani boshladingiz dada, to'g'rimi? Bor, suyulma. Keyin bilasan nimagaligini. Hozir ayting dada. Nimani boshladingiz, to'g'risini ayting. Ah, topdim. Oyimni kiyintirib kim aytmoqchisiz, to'g'rimi? Nimani? Haligi. Haligi gap boru. Aytishdan oldin xotinini ko'nglini ko'tarib, keyin aytiladigan gap boru. Nima haqda gapiryapsan, ha? Dangalroq gapir. Ha, dada, qo'ymaysiz. Yomonsiz. Qismat. Uyi onayni yemkur. Boshingni bus qilaman hozir. Xotinlarga o'xshab xirinlagandan ko'ra tuzuroq ish qil. Kuydirgan kallaga o'xshab tirjayaverasan. Bo'pti, bo'pti. Namuncha bir pasda jiddiy bo'lasiz. Shuni bilib qo'ying. Bu narsaga faqat oyim emas. Men ham rozi bo'lishim kerak. Shuning uchun meni ham ko'nglimga qarang. Hada urushavermasdan. Yo'qim bir. Nimalar deb tashlayapsan, ha? Qanaqa roziligi, men tushunmadim. Nima? Meni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Oyimga kiyimlar olib berib, ularni xursand qilib ko'ylini olib, keyin birdaniga maqsadingizni aytmoqchisiz, to'g'rimi? Qanaqa maqsad, men tushunmayapman. Shu ikkinchi xotin olmoqchisiz. Bekordan bekorga emas. Jinnimisan, qanaqa ikkinchi xotin? Nimalar deyapsan? Bor ishingni qil. Ikkinchi xotinmish. Nima? Erkak kishi puli ko'paysa darrov ikkinchi xotinga uylangisi kelib qolarkan u? Yo, yolg'onmi? Ye, ahmoq. Ikkinchi xotinmish. Seni shu onangdan pul orttirib bo'lar ekanmi? Aytgancha, ishxonani mashinasidan o'z maqsadingiz yo'lida foydalanmang. Ishingizni bilib qiling. Bejigingizni ham taqib oling. Bore. Oling. Opa, nima yemayapsiz? Ishtaham ham yo'q, o'zingizlar yevringlar. Shunda yog'li ekan. Ishtaham yo'q mana ham. Oy. Ey, yemayman. Voy, shunaqa zo'r bo'ldi. Nima bo'ldi? Chamoldiga. Mazza bo'ldi. Qayerdan olding? Nima bo'ldi o'zi? Kulinglar, kulinglar. Shunaqa. Kulinglar. O'zimizga aytmoqchi-da? Mazza bo'pti-da, etdim. Nima to'lishib ketdingiz? Yo'q, tentak. Berilib ketma, to'lishganimni nima gapirasan? Ko'rinishi zo'r demoqchi edim. Voy opa, men. Ay, endi.
senga kimdir mehr bersa, kundan kunga ochilib ketarkansan. Ay, ya bolasan. Voy, zo'r bo'lardi, boringlar. Nima yuz shunaqa qilyapmiz? Tushunmadim. Nimaga kulyapsiz o'zi? Mana bu to'nka asabim buzyapti meni. Timona aytyapsizmi? Yo'q. Ana u shirikni aytyapman. Bu shirik bo'ladimi? O'shani ustidan kulyapsizmi? Menga ham yordam berib, qaysi mavzularni tanlading o'zi? Mana shu mavzularni tanlagandim. Xullas shunaqa. Qalaysiz? Shoshma. Tort bo'ling. Qani? Nima qilyapsan? Qani sumkang? Qanaqa sumka? Bo'ldi qiling. O'h. Kecha olgan narsangni biz ham ko'raylik, balkim tatib ko'rarmiz. Tort qo'lingni. O'h. Qo'ysiz-chi Ozod? Kecha olgan narsangni hamma ko'rsat, bilsin hammi. Ozod nima deyapsan, sen joydami? Ha? Mana qara. Ana shamdanmi? Bu o'zini sipo qilib yuradigan qizimizni qilig'i chiqdi-yu. Men nima xulosa qilishga shoshilasan? Balki dadasiga sigirda otgandir. Yo'q, bu yerda bir gap bor. Hozir. Mana topdim. Mana yosh qiz. Biratga salom deb qo'ying. Yaxshi dam olinglar. Rahmat. Ozod qo'ysizchi? Nimaligini aytaymi? Nima borligini aytaymi? Kerak emas Ozod. Bu institutni boy ochiq qilib ko'rsatdi. Bo'ldi qiling. Ispaniya qolgan palatda o'zi. Oq soch bu. Ozod bo'ldi qiling. Ozod. Kecha do'konda men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ayt bo'ldi hammasini, ha? Ozod qo'ysin. Kecha dori olganingni aytib ber. Qanaqa dori, jinnimisan? Ke, ber, biz ham maza qilaylik. Ozod. Ozod. Tort qo'lingni. Bo'ldi og'ayni. Ozod bo'ldi qiling. Gapir. Gapir kimligingni, ha? Otang bir pianista bo'lsa, onang balki fohishdadir, ha? Endi bunga qarab gapir. Sizlarning o'sha otang pianista bo'lgan uchun tashib ketgandir, ha? Bo'ldi qiling. Yasam oq sochlikni. Ayt bo'lar ekanmas. Gapir. Bo'ldi qiling, qarab gapir. Bo'ldi qiling. Sen kachish qilish bo'lsa. Nimangga qarilaysan? Bo'ldi qil deyapman. Ha, men kelmaganman. Nima edi? Biror tengi boyman dedimmi? Yoki maqtandimmi? Sizlar shunaqa deb o'ylasizlar, bu sizlarning muammoingizlar. Nima? Hamma yetib chiqishim kerakmi? Kimman, nimaman? Qayerda ishlayman? Shunchalik qiziq bo'lsa, yig' hammani. Hammaga o'zim tanishtiraman. Shabnam, o'zingni bor. Yig', qani? Men Shabnamman. Mashrab qizi. 2000-yilda Toshkent shahrida tug'ilganman. Dadam katta biznesmen bo'lgan. Ismlari Mashrab. Ular 90-yillarda Misha Zavodskoyda ishardi. Men bu yashash turmushimdan hech ham uyalmayman. To'g'ri, dadam biznesmen edi. Men u paytda 14 yoshda edim. Dadamni zavodini olib qo'yishdi. Sheriklari esa dadamni og'ir kunlarda yordam berish o'rniga tashlab ketishdi. U ham yetmaganidek, zavodga qo'shgan pullarni so'rab, dadamni bo'yniga ilib ketishdi. O'sha kundan beri uyimizda muammoli kunlar boshlandi. Uyimizni sotib, ijaraga chiqdik. Lekin onam yaxshi yeb, yaxshi kiyib yurgani uchun bunday sharoitga ko'nika olmadi. Chunki dadamda pullar tugagandi. Mana bu pulni ol. Kerak bo'lsa yana so'rarsan, ha? Menga pulingiz kerak emas. Aslida pul bir bahona edi. Sizni ko'rgani kelgandim. Dadam kasal bo'lib qolganlardan qo'rqib ketdim. Yonimda boshqa suyanadigan odam qolmaydi deb. Sirdoshim ham, do'stim ham dadam edi.
meni bor yo'g'im dadam edi. Shuning uchun ham men dadam yo'qotib qo'yishdan qo'rqdim. Hech kimsiz qolib ketishdan qo'rqdim. Tushunyapsizmi, oyi? Bu paytda yonimda onam bo'lishini juda xohladim. Qanchalik kuchli bo'lishga harakat qilmay, baribirga uni yo'ligi bilindi. Hamma narsani dadamga aytolmaganda ham uni o'rni bilindi. Kechalar dardlashmoqchi bo'lganimda ham uni o'rni bilindi. Do'stlarim, sinfdoshlarim, kursdoshlarim, "Oying qani?" deganda, "Siz o'rningiz bilindi." Men onamni juda ham sog'indim. Sog'inib ketdim, tushunyapsizmi? Shunchaki onamni tizzasiga bosh qo'yishga zor bo'ldim. Tushunyapsizmi? Ora qizim meni. Hattoki onamni ko'ziga men ham ko'rinmadim. Dadam bu azoblarga chidolmay ichkilikka berilib ketdilar. To'g'ri, dadamni piyanista deyishlari mumkin. Lekin men bu insonni dunyodagi hamma narsadan ustun ko'raman. Ular meni hayotimdagi bor yo'g'im, boyligim axir. Dadam menga eng kerakli bo'lgan narsalarni bergan. Shirin so'zni, mehrni, e'tiborni, vaqtini. Lekin ularni irodasizlik qaddalarini bukib qo'ydi. Mayli, hali hayot oldinda. Bizni ustimizdan kulganlar hali afsus qilishadi. Hammasini o'z holiga qaytaraman. Shabnam, tinchlikmi? Ko'rsang o'rtu, vashcha dahshat bo'ldi-de. Ana u qizi bor-u, yer bilan bitta qildim. Sen ko'rding-ku, to'g'rimi? Yana urushding. Oy, sen bo'lmaganing yomon bo'ldi-de. Bor-u, kecha olgan doringni bizga ko'rsatib, bor-u, hammani oldida izvasi qildim. Voyni, sen onasini ham, otasini ham, hammasini bir boshdan eslab o'tdim. Sen mening gapimga quloq solgan? Noto'g'ri ish qildim. Qatqa bo'lsin bo'lmagan. Noto'g'ri ish. O'rnasini aytdim senga. Ey, bu yoqqa kelsa. Sher, sher, tonga tegdi. Malarini. Yana bir marta unasan sen. Bo'ldi. Patka bo'shlik. Ko'p gapirma. Bo'slaringni. Bo'ldi. Biyaqqa bor ket. Ozod bo'ldi. Sag'ir ustura. Alo. Alo. Namuncha ko'tarmaysiz, oyi? Voy, qizim, tinchlikmi? Qizim demay meni. Men sizdan nafratlanaman. O'r qilaman. Nima deganing bu, qizim? Tushuntirib gapirgin. Qizim demay meni. Sizlarning maqsadingizlar nima o'zi? Sizlarga nima yetishmayapti? Har oy sizlarga pul berib tursam, kamchiligingizni to'ldirib tursam, hech qaysilar ishlamasa yeb yotasizlar. Nima kamlik qilyapti sizlarga? Qancha bersam sizlar meni tinch qo'yasizlar? Nima bo'ldi, tushuntirib gapirgin. Ukang bilan dadangga keladigan bo'lsak, ular baribir menga quloq solishmaydi, jonim qizim. Sen xavotir olma. Senga xudo xolisi gap deymaydi. Kiyovim ham hech narsani bilmaydilar. Bo'ldi qiling, oyi. Kiyovim demang. Men sizlarni juda ham yaxshi bilaman. Suvarakka o'xshab, men yashab turgan uyga kira olmoqchisizlar-a? Nima, meni sharmanda qilmoqchimisizlar? Mayli, oyi. Dadam bilan ukam siz gapingizga quloq solishmabdi. Nega siz meni uyimga bormoqchisiz? Voy, nimalar deyapsan, qizim? Meni umuman unaqa niyatim yo'q, xudo haqqi. Aldamang, oyi. Men hammasini juda ham yaxshi bilaman. Ertalab dadam erimga "Yaxshi ishchi bor, yoshi kattaroq" deb gapirgandi. Sizni nazarda tutyapti dada. Nima, men bilan o'ynashmoqchimisiz? Xato qilyapsizlar. Qizim, meni bu gaplardan umuman xabarim yo'q. Ishon menga. Agar dadang yosh kattaroq ayol deb aytgan bo'lsalar, balki boshqa birovni nazarda tutgandirlar. Bilasan-ku, eski xonalarda yosh katta ayollar bor. Shularni aytgandirlar. Bobtoyi.
tinchlan. Ular bilan tenglashma. Yuzingga achin tushadi. O'zingni bas. Ularni qo'ldan hech narsa kelmaydi. Siz uchun atay o'zimi qo'llarim bilan qildim. Qani oling, bitta yemasiz, lekin xafa bo'laman. Yo'q, men shirinlik yemayman. Atay qildim-ku. Yemayman. Hech bo'lmasa uyda romantika qilsak bo'ladimi? Ko'chaga olib chiqmasiz restoranlarga. Maldivini umuman gapirmasam ham bo'ladi. Hammasi qop ketdi. Qanaqa qizdimmi? Menga qara, boshlamagin yana. Bo'pti, unda oling. Men senga yemayman dedim, tushundingmi? Bitta yeng. Yemayman dedim, tushundingmi? Voy, atay qildim. Maldivinga keladigan bo'lsak, syomkalarim tugasa olib boraman o'sha Maldivinga. Rostdanmi? Shu gapingizga ham bitta yeng. Bo'pti, ber o'zim yeyman, ber. Hozir oyim ko'rib qolsalar nima deb o'ylaydilar? Voy, nima qipti? Oyim qo'shninikida. Qatdan ko'radilar. Nima? Uyatish qilmayman-ku, pirojni ham yedira olmaymanmi? Nima bo'ldi, lichingiz tuzaldingizmi? Mam, qo'shnilaringiz, dugonalarim xolijonimga qo'yishmayapti meni. Yangilik bormi, yangilik bormi deb. Odamlarga qo'yib bersang, gapiraveradi. Faqat odamlarda emas gap. Men o'zim ham homilador bo'lishni xohlayman. Farzand ko'rgim kelyapti. Ayniqsa birinchisi qiz farzand bo'lsa. Nima deysiz? To'g'rimi? Sizga yoqadi qiz farzand ko'rish? Balaki. Nimaga? Aynan qiz, nima farqi bor? Qizmi, o'g'ilmi? Nega aynan qiz deb aytyapsan? Yo'q, singlim, nimalar deyapsiz? Malika opa, balki adashgandirman, lekin Shohruxga o'xshatdim. Ko'zoynak taqqaniga tanimadim. Yonida yoshgina ayol ham bor edi. Lekin aniq keliningiz emasdi. Kichkina qizcha bilan qo'lini ushlab yurgandi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bolam menga aytmasdan qanaqa qilib oilali bo'lishi mumkin? Mendan hech narsani yashirmaydi Shohruh. Kim ekan? Ha. Muxlisa bo'lsa kerak. Qayerdandir nomerimni topib olishyapti. O'zim qaytib qolaman. Balki muhim ish bilan qilayotgandir. Yo'q. Kim bo'lsa ham keyin qoraman. Ha, nima deyotgandim? Qizcha haqida gapirayotgandim. Shiringina qiz bo'lsa, siz ham yo'q demasiz kerak har holda. Gapiring. Yoki o'sha qizchani yaxshi ko'rasizmi? Papa, papa, babuchka. Papa, ты вернулся. Papa, papa. Ты вернулся. Ты мой папа. Эй. Я соскучился по тебе. Kim qiz ekan bu? Asal qiz. Papa, papa, ты вернулся. Shoh, bu menimcha bu uylanib olgan, bizdan yashirinchi. Kimning qiz ekan bu? Tushunmadim. Qanaqa qiz? Nima demoqchisiz bu gaping bilan? Tushuntiroq gapirgin. Nima esingizdan chiqib qoldimi? Yaxshi emas, lekin shunday qizchani eslay olmaslik. Yegona. Kim haqida gapirayotganini to'g'risi bilmayman. Kim nima degan bo'lsa ham, u gaplar hammasi bilasanmi? U. Voy, Shohruh aka. Shohruh aka, nimaga eslamaysizmi? Anovi qizcha bordi-ku. Qaysi kinoydi? Jannatim qizim degan kinoyizchi. Qizlar farishtasimi, nima o'sha? O'shanda bosh rolda o'ynagan qizchani Instagramingizga rosa qo'yardingiz-u, yaxshi ko'rardingiz. O'sha qizcha rosa yoqdi. Esimda. Hmm. Zo'r qiz edi.
Chiroyli qiz. Mayli, ish qilib adashayotgan bo'ling. Siz indamay qo'yavering. Tag'in keliningiz eshitsa, yaxshi ish bo'lmaydi. Yoshlar orasiga sovuqchilik tushmasin. Xo'p. Agar bu haqiqat bo'lsa-chi? Kelinim, qudam bilib qolsa nima bo'ladi? Unaqa demang. Aytyapman-ku, balki adashayotgandirman. Mayli. Balki haqiqatdan ham o'xshatgandirsiz. Odam odamga o'xshaydi-ku. To'g'ri. Mayli. Mayli. Mayli, xo'p, kiring uyga. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Shohruh, Shohruh. Nimalar qilib yuribsan, bolam? Yo'q. Balki adashgandir. Menga ham yoqardi o'sha qizcha. Tinchlikmi? Ko'tarmasam bo'lmaydi, ishxonadan bo'lishi mumkin. Hozir kelaman. Алло. Алло, Шахрух Ике. Да. Ну как обычно, не могу до тебя дозвониться. Пожалуйста, срочно приезжай, мы в больнице. София без сознания. Как так? Не знаю, ей стало плохо. Мы срочно приехали в больницу. Эй, успокойся. Где вы сейчас? Где вы? Я же объясняю, мы в больнице. Срочно приезжай. Болды, успокойся. Озыр Борома. Озыр Борома. Только хорошо, успокойся, поняла? Поняла. Ишкалеп, чакарп колышмасынны. Tinchlikmi, nima gap ekan? Men haligi oxirga yetmagan syomkam bor edi, o'shani bitirmasam bo'lmaydi, so'rashyapti. Telefoningizdan foydalansam bo'ladimi? Menikini zaryadkasi tugab qopti. Shunda dugonamga qiling. Bo'pti, meni haligi oyoq kiyim qayerda edi, krossovka? O'sha yerda, xona tumbichkada. Bo'ldimi? Gaplashib bo'ldingmi? Ber menga. Mana telefoningiz. Raqamini eslolmadim, 12 dan qilaman. Kech kelaman. Ko'rishguncha. Mayli, yaxshi boring. Xo'p.